Планка larni o'rnatib, kabellarini chiqarib oldik, gruppalar kabellarini. Hozir endi avtomatlarni o'rnatib joylashtiramiz. Hop, mana nollarimizni ulab taxladik. Ikkinchi darajali nol, birinchi darajali nol bo'ladi. Shularni taxlab oldik. Ana endi avtomatlarni o'rnatishga o'tamiz. Hop, avtomatlarimizni joylashtirdik. Ulab chiqamiz endi. Avtomatlarni ostini ulab oldik. Ana endi перемычка va stullarni ulab chiqamiz. Mana, щит imiz tayyor. Крышка sini yopsak bo'ldi mana. Faza o'zoqdan главный avtomatga kirib, o'zoqga kirib, o'zoqdan chiqib nolga va fazalarga bo'lindi. Bu gruppa отдельный. Через bundan o'tmagan gruppa. Hop, щит imiz, щит chamiz tayyor. Endi главный щит ga o'tamiz. Щит teramiz hozir.